Men qishloq xo'jalik mashinalari va texnik servisni tashkil etish kafedrasining dotsenti, texnika fanlari nomzodi dotsent Oripov. Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan mashinalar ishonchliligi va ta'mirlash asoslari fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Ma'ruza mashg'ulotining mavzusi mashina detallarini metallash va termik purkash yordamida tiklash. Buning uchun bu mavzuni yoritish uchun reja tuzilgan. Mana shu reja bo'yicha sizlar bilan ushbu mavzuni yoritamiz. Ma'lumki, qishloq xo'jalik ishlab chiqarishida mavjud barcha mashina va mexanizmlar ishlash jarayonida, saqlanish jarayonida, ularni joydan joyga transportirovka qilish jarayonida ma'lum bir buzuqliklarga uchraydi. Asosan yeyiladi, sinadi, egiladi, bukiladi. Shu munosabat bilan hozirgi mavzuyimiz bo'yicha elektr yo yordamida, umuman gaz alangasi yordamida, termik purkash yordamida payvandlash usullarida yaqin 80-90% detallar ushbu usullar bilan tiklanadi. Shu munosabat bilan demak termik purkash turlari quyidagilardan iborat: gazotermik purkash, metallizatsion purkash, gazoplazmali purkash, detonatsion purkashlar bor. Bularda demak usullari ham mavjud. Bu usullar ham gaz alangasi yordamida eritib qoplash, metallizatsiya yo'li bilan eritib qoplash, gazoplazmali eritib qoplash, detonatsion eritib qoplash, yana preslash yo'li bilan yoki navbatdagisi tebranma yoyli eritib qoplash turlari mavjud. Bularni barchasi yeyilgan detallarni ma'lum bir nominal o'lchamga keltirish uchun xizmat qiladi. Keling, bularni bir qator ko'rib chiqaylik. Demak, gaz alangasi yordamida purkab tiklashda demak asetilen, argon gazlari yordamida amalga oshiriladi. Bunda harorat 3000 gradusgacha ko'tariladi. Shu joyda kukunlar yoki metal chiviq gaz alangasi yordamida eritilib, ma'lum bir bosim bilan yuzaga yotqiziladi. Uni afzalligi shundaki, bu usulda detal unchalik qattiq qizimaydi. Maksimum 200 gradusgacha qiziydi xolos. Demak, afzalligi bu gaz alangasi yordamida purkash jihozi juda oddiy, murakkab emas va metal detallarga demak shu aytilgan belgilangan metal kukunlarini eritib qoplash imkoniyati keng va ish unumdorligi yuqori. Kamchiligi esa bu usulni kamchiligi shundan iboratki, ana shu hosil qilingan demak qoplamani yopishish darajasi unchalik qoniqarli bo'lmaydi. Shuningdek, hosil qilingan demak qoplamani qattiqlik darajasi ham unchalik emas. Yana bir narsa, bunda demak xohlagan metal kukunini yoki metal markasini ana shu tiklanadigan yuzaga yotqizish imkoniyati ozroq. Bu usulda demak 0.21 tur rem detal, 0.23 rem detal markali demak dastgohlar yordamida amalga oshirish mumkin bo'ladi. Metallizatsiya yo'li bilan payvandlash. Demak, metallizatsiya deganimiz shunday narsaki, harorat 1000 gradusdan yuqori bo'lganda, demak, payvandlashmas, eritib qoplash jarayoni vujudga keladi. Bunda ham, demak, metallizatsiyada sxemada ko'rsatilgan chiviqlar yoki elektrodlar bir-biriga yaqinlashtirilganda, undan ma'lum bir tok o'tkazilganda orasida
elektr yoy hosil bo'ladi. Natijada metal chiviqlar eriydi. Ma'lum bir bosimdagi havo bilan metalga ana shu tiklanayotgan detalni yuzalariga erigan, demak, metalni qoplash imkoniyati bo'ladi. Bunda ham afzalligi shundaki, buni shu tiklanayotgan detal unchalik qattiq qizib ketmaydi. Buni kamchi yana bir yaxshi tomoni shundaki, bu metalizatsiya usulini xohlagan metal markasini yuzaga qoplash mumkin bo'ladi. Buni asosiy kamchiliklaridan biri ana shu hosil qilingan qoplamani oksidlanib qolishi va qoplangan qoplamani metalga yaxshi yopishmasligi yoki adgeziyasi yomonligi. Bundan tashqari yana gaz plazmali purkash usullari mavjud. Bu usulda, demak, maxsus plazmatronda, demak, katta haroratda 8000-10000 darajadagi haroratda issiqlik hosil qilinadi. Mana shu issiqlik natijasida unga tushirilgan yoki berilayotgan metal kukuni erib, yana ana shu yuzaga yotqiziladi. Buni asosiy afzalliklari shundaki, demak, metal yuzasi boshqa usullarga nisbatan aniqroq, qattiqroq va adgeziya xususiyatlari yaxshi bo'ladi. Kamchiligi shundaki, bu usulni, demak, gaz plazmali purkash usuli ancha murakkab hisoblanadi. Bundan tashqari yana detonatsion purkash usuli bor. Demak, atsetilen hamda kislorod bir-biri bilan aralashib turib, ana shu ma'lum bir hajmda ular aralashma hosil qilib, yonish protsessi, ya'ni portlash jarayoni yuzaga keladi va natijada yuqori harorat bilan kukun berilayotgan kukun, demak, u metal kukuni xohlagan markadagi metaldan bo'lishi mumkin va ma'lum bir bosim bilan berilayotgan havo bilan, demak, metal detal ana shu kukun erigan kukun bilan qoplanadi. Bunda detonatsion purkashda shu detalni yuzasiga, demak, xohlagan metal markasini qoplash imkoniyati mavjud. Bunda yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Detonatsion qoplashda masofa, demak, detal bilan moslamani orasidagi masofa 150 mm atrofida bo'lishi kerak. Bundan tashqari yana kavsharlash usuli bor. Ya'ni pripoy deyiladi. Bunda demak, metallarga yoki ana shu tiklanayotgan detallarga nisbatan yumshoqroq, masalan, qo'rg'oshin ma'lum bir 100 gradus haroratda yuqori issiqlik ta'sirida eriydigan metallarni, demak, ikkita detal yoki ashyo tiklanayotgan detal yoki uzilgan joylari bog'lanib, ulab qo'yiladi. Bu pripoy yoki kavsharlash usuli deyiladi. Bundan tashqari yana mana shu yuqorida aytib o'tilgan jarayonni amalga oshirishda hayot faoliyati xavfsizligi qoidalariga ham to'liq amal qilish kerak, chunki bu yuqorida aytib o'tilgan usullarimizda eritib qoplash usullarida katta zichlikdagi katta elektr toki ishlatiladi. Demak, bu ishlayotgan bevosita shu qoplash ishlari bilan ishlayotgan
işçiler demek mahsus kiyim boş bilen demek kiyim boş buluş gerek, rezine etigi buluş gerek, kombinzonu buluş gerek. Bundan taşkari yana ayağını tayıda demek rezineden töşeme buluş şart. Bundan taşkari yana anaşı cihazlarda işge çürüşten evvel şularda sazligini albatta teşiriş maksatga muvafık. Bundan taşkari anaşı tamirlash korxonalari da markaziy ta'mirlash ustaxonalarida, umuman servis xizmat ko'rsatish punktlarida, bularda amalga ishlarda amalga oshirishdan avval albatta texnika xavfsizlik bo'yicha instruktajlar o'tkaziladi, ish joyidagi instruktajlar o'tkaziladi va shunga amal qilinsa, demak baxtsiz hodisalar bo'lmasligi ta'minlanadi. Demek ushbu mavzuyimiz bo'yicha sizlarda e'tiboringizga tayanch tushunchalar berilgan. Shuningdek, mavzu bo'yicha sinov savollari ham taqdim etilgan. Bundan tashqari, demek ushbu mashinalar ishonchliligi va ta'mirlash fani Telegram kanallarida ushbu mavzuni chuqurroq o'rganish, shuningdek, fanni chuqurroq o'rganish uchun demak, adabiyotlar ro'yxati va ularda demak, elektron variantlari berilgan. Bundan tashqari, kafedramiz professor o'qituvchilari tomonidan tayyorlangan o'quv uslubiy majmualar, uslubiy ko'rsatmalar ham joylashgan. E'tiboringiz uchun rahmat.